Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Agar o't pufagidagi tosh kasalliklari sizni qiynayotgan bo'lsa, quyidagi malhamdan foydalanib ko'ring. 1 stakan qaynatilgan suvga 1 stakan sigir suti qo'shib yaxshilab aralashtiring. Keyin unga yer qulpinayi, ya'ni zemlyanika sharbatidan 3 osh qoshiq qo'shib yana aralashtiring. Aralashmani ovqatlanishdan 1,5-2 soat oldin kuniga bir mahal ichiladi. Yarim stakandan. Bu muolajani 10 kun takrorlang. 10 kundan so'ng yana 10 kun dam olasiz va yana kerak bo'lsa takrorlashingiz mumkin. Kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.